Xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilarim. Ajoyib bo'lgan zakazlarimiz keldi. Bugun Faberlikdan, demak, новинка larimiz 3+ bolajonlarimiz uchun shampun, гель для душа lari ichida bo'lgan. Ichini qarang, блеск i bor. Shunaqangi bir yaltirab effekt berib turibdi. Va bu mahsulotlarimizni shunaqangi zo'r chegirmada farzandlaringizga sovg'a sifatida ham bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari bizda erkaklarimiz uchun ajoyib bo'lgan parfyumimiz Vent parfyumimizdan keldi наличие da. Shunaqangi hidi zo'r va ayollarimiz uchun bu parfyumimiz, demak, 50 mg hajmda ko'rishingiz mumkin. 33.00. Buni hamma har xil o'qiydi. Yashil gulli iforni yoqtiradiganlarga juda mos kelyapti bu iforimiz. Floretta. Buni bilmagan inson bo'lmasa kerak. Har bitta inson shunaqangi yoqtirib ishlatadigan Floretta yengil gulli ifor hisoblanadi va har bitta opa singillarimizga, demak, tavsiya qilaman. Atirlaringiz orasida bo'lishi kerak bo'lgan iforlardan bittasi hisoblanadi. Bundan tashqari bizda blockbuster iforlarimizdan наличие da keldi. Xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari Don Leon iforimiz наличие da keldi hamda Beauty Cafe'ni o'zi hozir. Xo'p, Beauty Cafe atirimiz, telefonim sal ekranni teparoq qo'yib olishim kerak ekan. Sizlarga yaxshi ko'rinishi uchun. Ну, hozir ko'ramiz. Так. Beauty Cafe iforimiz, bilasiz, eng zo'r yoqimli